Avvalambor assalomu alaykum hammalaringga. Mana shu qutlug' oylarda nima deydi? Mana shunday barvaqt o'yin vaqtini o'tkazyapmiz. Avvalambor futbolchi va muxlislarga katta rahmat aytmoqchiman. Chunki bunday vaqtda va kelib qo'llab-quvvatlash, maydonda harakatlanish bu hozirgi davrda juda og'ir deb o'ylayman. Shuning uchun avvalambor mana so'zim boshida muxlislarimizga va ikkala jamoa ko'rsatgan futbolchilarga o'yin uchun rahmat aytmoqchiman. O'yin to'g'risida qisqa qilib aytadigan bo'lsam, yaxshiyamki, nima deydi, birinchi bo'limda bizga omad kulib boqdi. Buni tan olish kerak. Anjon SKS jamoasi agar bizni xatolarimizni kechirmaganda bugungi o'yin bu ko'rinishda yakunlanishi hech kim tasavvur qila olmasdi. O'shaning uchun bu futbol, unda kimdir xato qiladi, kimdir yutadi, kimdir mag'lub bo'ladi. Endi futbol shunisi bilan qiziq. Lekin bugungi Anjon SKS jamoasi ko'rsatgan birinchi bo'limdagi o'yin menga juda o'zimga nima desam bo'ladi. Murabbiy sifatida menda yaxshi taassurot qoldirdi yigitlar. Uning boz ustiga bular Ispaniyada bir necha mana 4-5 kishi mana shu asosiy tarkibda 4-5 kishi Ispaniyada adashmasam 4ta yoki 5ta o'yin o'tkazib kelishdi. Bu ham bu yoshlarda motivatsiya juda menda yaxshi taassurot qoldirdi. O'shaning uchun o'yin hisobini 4-1 ko'rib turib, oson yutgan Qo'qon jamoasi deb o'ylash mumkin muxlislar, lekin mana kim guvoh bo'lgan bo'lsa, bu osonlikcha qo'lga kiritilgan yo'q bu g'alaba. Pro ligada hozir mana har bir Pro liga, Super lig, har bir turda qiziq tur, qiziq o'yinlar bo'lib o'tyapti. O'shaning uchun g'alaba qozonganimizdan xursandman, jamoamni tabriklayman, jamoa muxlislarini tabriklayman. Bugungi g'alabamiz mana o'yindan oldin nima deydi, chiqishdan oldin San'at Sheyxov farzandli bo'lgan ekan, yigitlarda va g'alaba qozonib bo'lgan San'at akaga bag'ishlaymiz deyishdi. Mayli, men ham qo'shilaman shu g'alabaga. San'at farzandi umri bilan rizqi bilan bergan bo'lishini Allohdan so'rab qolaman. Savolingiz. Albatta, Nurjon aka so'raydi. Uchrashuvda bosh daqiqalarda gol urdim. Keyin 2-3 ta moment bo'ldi ularda. Agar o'sha gol bo'lganda o'yin boshqacha bo'lardi, to'g'raydingiz. Lekin bizda negadir mana shu himoyachilar qo'pol xatolarga yo'l qo'yapti. To'g'ri ta'kidlab o'tdingiz. Savolingizga, fikringizga qo'shilaman. Hozir agar 5ta to'rni ligasini sarhisob kitob qilayotgan bo'lsak, 12ta to'p kiritib, 6ta qo'yib yubordik. Bu nima deydi, himoyadagi bizning nima deydi, xatolarimiz, kamchiliklarimiz borligi ko'rinib turibdi. Bugun xursand qilgan jihati hujumchilarimiz gol urdi. Shunisiga xursandman. To'g'risi Anvar Hojimirzayevdan men juda ko'p narsani kutyapman, lekin nima deydi, hatto agar sal nima desam qiziqqonlikka olib birinchi bo'limdan keyin almashtirib yuborishga ham даже aligim borib turuvdi xayolim, lekin nima deydi, o'zimda bo'lgan ichki hissiyotim to'g'rilik qilgan ekan uni maydonda olib qolish. O'shaning uchun uning o'rniga masalan sal Bobur Qosimovda taktik o'zgarish qilib, o'ylaymanki to'g'ri o'zgarish qilgan ekanmiz deb o'ylayman. O'shaning uchun nima deydi, ko'z tegmasin, gol urishda kamchiligimiz hozircha sezilmayapti, lekin to'p o'tkazib yuborishda aytib o'tganingizdek 6ta to'p biz uchun ko'p. Agar bizni raqiblarga nazar solaydigan bo'lsak, ular himoyada ancha tartibli o'ynashyapti. Adashmasam 1ta yoki 2tadan gol qo'yib yuborishgan.